Voy, to'ylar zo'r o'tdi, o'rtog'imni to'ylari ham zo'r bo'ldi-ya. Bu qiz yana nimaga qilyapti? Alo. Ha, qizim, yaxshimisan? Tuzukmisan? Pul? Manga qara, qizim, qanaqa pul? A, Umida, uyalasizlarmi, yo'qmi? Ikkita magazinni arendasini sanga to'g'rilab qo'yganman. Qancha pul, a? Yetmaydimi shuncha pul? Necha pul so'rayverasan? Ona, sog'lig'ingiz yaxshimi, tuzukmisiz demaysan. Faqat pul so'raysan. E, eringdan o'rgildim. Tegi baquvvat bola degding. Kelgan 3 oy, 4 oydan bo'ldi to'yinglarga. O'shandan bir pul so'raysizlar. Uyat bormi? A? Alfonsmi ering? Uyatmi? Boshqa menga qilmagin. Tushundingmi? Bo'ldi, pul so'rab qilmanglar boshqa. O'zi mazam yo'q. Sandagi topgan kuyovingni. Qollab yiqqan boyligimni chiliklab sovuradi bular.